Assalomu alaykum hurmatli YouTube ishqibozlari, musofirda yurgan aka-ukalar. Mana bugun navbatdagi chiroyli darvozamizni o'rnatib bo'ldik. Bu darvozamizni Andijon viloyati Jalaquduq tumani Oxunboboyev qishlog'iga olib kelib o'rnatdik. Darvozamiz haqida to'liq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Mana stoykalari 10ga 5 shviller bo'ldi. Krugovoy polni shviller bo'ldi. Eniga 3.19, bo'yiga 3.95 razmerga o'rnagan darvozamiz 11.600.000 so'mga o'rnadi. 1 kvadrat metr 920.000 so'mdan. Profilli holat bo'lsa, stoykalari ham profil bo'lsa 900.000 so'mdan olib kelib o'rnatib berilaveradi. Chiroyli qilib. Darvozamiz materiallari bilan tanishtirsak, stoykalari o'sha shviller bo'ldi 10ga 5, profillari 6ga 4, 1,5lik stena, listlari 2likda. Ikkinchi qavatning tosh listlari 1/1lik stenada bo'ldi. Darvozamiz holati. Zamoklar o'sha har doim o'rnatadigan zubur rossiyskiy zamokdan qo'yildi. Zamoklar. Orqa holatlarini ko'rsatib o'tsak, darvozamizni. Orqa holatlari ham tekis bo'lib chiroyli holda o'rnadi. Zamoklar 5 ta tarafli. Hurmatli yurtdoshlar, kimga shunday darvozalar kerak bo'lsa, ekranimizni pastki qismiga nomerimizni qo'yib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilishlari mumkin. O'zbekiston bo'ylab dostavka, ustanovka mavjud. Kanalimizda yangi bo'lsalar, obuna bo'lib, like tugmachasini bosib, videomiz keng tarqalishiga hissa qo'shasizlar degan umiddamiz. Doim kuzatib boringlar. Keyingi videolarimizda ham o'rnatish jarayonlarini, kraska sepish jarayonlarini ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.